Velmara qadimiy olamlarning yuragida. Samarqandni bilasiz, Buxoroni ham. Lekin O'zbekistonning yuragi Navoiy haqida eshitganmisiz? Velmara Tour sizni Navoiy viloyatining eng qadimiy yodgorliklari, tabiiy go'zalliklari va tarixiy sir asrorlariga boy maskanlariga sayohatga taklif etadi. Nima uchun Velmara Tour? Velmara Tour jamoasi Navoiy viloyatini dunyoga tanitish maqsadida tashkil etilgan bo'lib, nafaqat Navoiy, balki butun O'zbekiston bo'ylab betakror va qadimiy maskanlarni premium darajada sizga namoyish etadi. Shuningdek, biz nafaqat O'zbekiston bo'ylab, balki dunyoning eng mashhur va takrorlanmas maskanlarida ham sayohat turlarini taklif etamiz. Premium darajadagi ichki va tashqi tur paketlari, aviabilet va temir yo'l chiptalarini bron qilish, qulay transport va VIP transfer xizmatlari, professional gidlar va mahalliy madaniyat bilan chuqur tanishish imkoniyati. Velmara qadimiy olamlarning yuragida. Sayohatingizni bugunoq boshlang va o'z joyingizni bron qiling. Manzil: Navoiy viloyati, Navoiy shahri, Zarapetyan ko'chasi 22/3. Mo'ljal: O'zbekiston kinoteatri. Murojaat uchun telefon raqamlar: 50 kodi bilan 079 90 90.